Assalomu alaykum, barchaga xayrli kun. Bugun sizlar bilan gaymarit kasalligi va gaymaritga qarshi qanaqa dori ichish kerak haqida, mana shular haqida gaplashamiz va eng asosiysi gaymarit kasalligi bilan og'rigan insonlar, bular yoshlarda ham, yoshi katta insonlarda ham kuzatilishi mumkin. Asosiysi gaymarit qanday kasallik deganda, gaymarit paranazal, ya'ni burun shilliq qavatining yallig'lanishi, yuqori jag'ning yallig'lanishi va eng yomoni bu kasalliklarni bora miyaning orqa miya shamollashiga, ya'ni yallig'lanishiga olib keladi va buni asorati juda ham yomon ahvollarga olib kelishi mumkin. Va hozir men sizga gaymarit qanday kasallik ekanligi haqida tushuncha bermayman. Shunchaki gaymaritga qarshi nima qilsa bo'ladi, bu haqida gaplashamiz. Gaymarit bilan kasallangan insonlar istalgan davlatda bo'lishidan qat'iy nazar, masalan O'zbekistonda yoki Amerikada yoki Koreyada yoki Yaponiyada bo'lishidan qat'iy nazar, birinchi navbatda kasalligining qaysi bosqichda ekanligini bilib olishlari juda ham muhim. Chunki kasallik ikki toifaga bo'linadi. Bu kasalliklar o'tkir yoki surunkali bo'lishi mumkin. Gaymarit bilan og'rigan odamlar mana shuni aniqlab olmasdan turib, biron bir dori ichishlari umuman befoyda va buni qaysi bosqichda ekanligini bilish uchun kompyuter tomografiyasidan o'tishlari juda ham muhim. Bu kompyuter tomografiyalari hozir ayni damda O'zbekistonda o'rtacha 180 mingdan 520 ming so'mgacha, Koreya davlatida esa 100 vondan 180 von atrofida bo'lishi mumkin. Bu sizni anaqangiz, ya'ni puham deydi, puhamingiz bo'lmagan hollarda. Agar puhamingiz bo'lsa 60 ming, 70 ming vonlar atrofida ham bo'lishi mumkin. Bu tabiiyki puhingiz turiga ham bog'liq. Endi bu kompyuter tomografiyasiga tushganingizdan so'ng sizni to'chni kasalligingiz qaysi bosqichda ekanligi va bunga qarshi yo operatsiyaga tayyorlanasiz yoki dori darmonlar yordamida yoki lazer nuri orqali o'sha yiringlarni quritib yuborish holatlari kuzatiladi. Va yana bitta ma'lumot aytishim kerakki, agar siz O'zbekistonda bo'lsangiz, sizda bu gaymaritga qarshi lazer nuri bilan quritib yuborish men bilishim bo'yicha yo'q. Chunki unchalik hali anaqalari texnologiya kuchaymaganligi uchun bular hali ishga tushmagan ekan. Men bir ikkita mana shu meditsina anaqasi bo'yicha anaqani surishtirganimda, yo'q, bizda bunaqa uskuna hali yo'q, lekin kelishi kutilmoqda degan javob berishdi. O'shaning uchun siz agar Koreyada yoki Yaponiyada yoki bir boshqa davlatda yoki masalan Amerikada mana shunaqa davlatlarda bo'lsangiz, bunaqa uskunalar borligi uchun sizga eng qulay yo'l mana shu lazerli yoki operatsiya yo'llari. Chunki operatsiya yo'li Koreyada ham umuman boshqacha usulda o'tiladi va unda sizni suyagingizni sindirib borib, undan keyin yiringlarni tozalab olib, bunday ishlar qilinmaydi. Agar sizga bunday holatlar kuzatilsa, yiring qayta yig'iladi va siz qilingan operatsiyangiz umuman hech narsaga arzimaydi. Ya'ni joningiz og'rigani qoladi, pulingiz ketgani qoladi. Va bu yuzdan siz bir anaqaroq davlatlarda bo'lsangiz, mana shunaqa men aytgan, ya'ni Koreyada mana shunaqa davlatlarda bo'lsangiz, kompyuter tomografiyadan o'tishingiz kerak. Agar siz hali o'tmagansiz, lekin hozir joningiz og'rib turgan, vaqtinchalik siz uchun dori kerak bo'lsa, bu dorilarni hozir men sizga ko'rsatib o'taman. Lekin men sizga shuni aytishim mumkinki, siz masalan aptekaga borib gaymaritga qarshi dori so'raganingizda, hozir men ko'rsatayotgan dorilarnigina beradi. Chunki hech qachon siz doktor ko'rsatmassiz, ya'ni borsiz, varog'isiz borsangiz, sizga oddiy dorilar beriladi va u sizni vaqtinchalik davolaydi, vaqtinchalik og'riqlaringizni qoldirib, sizda o'sha gaymaritga qarshi bo'lgan anaqalaringizni, holatlaringizni to'xtatib turish yoki biroz bo'lsa-da oldini olish uchun yordam beradi. Lekin bu sizni davolashda umuman davolab yubormaydi. Ya'ni o'shaning uchun o'shanga qarab ish qilasiz degan umiddaman. Hozir sizga gaymaritga qarshi dori ko'rsataman. Hozircha men qo'limda ikkita dori bor va bularning bittasi Protaji dorisi va ikkinchisi Tixibufen. Bular 3 ming vondan turadi va xohlagan aptekalaringizdan sotib olsangiz bo'ladi. Bu dorilarni bir kunda bittadan ichasiz.
bir donadan 3 mahal ichasiz. Ya'ni bundan bitta qilib ichasiz. Har bir ichayotgan vaqtingizda ikkitadan dori ichasiz. Ya'ni dorilarni ovqatdan so'ng yarim soat, ya'ni 30 minutdan keyin ichishingiz shart. Ovqat yeb bo'lib ichmang. Keyin doridan oldin spirtli ichimliklar yoki gazli ichimliklar ichmagan bo'lishingiz kerak. Doridan yarim soatdan keyin, dorini ichganingizdan keyin, ya'ni yarim soatdan keyin spirtli yoki gazli narsalar umuman ichmang. Kola bo'lsin, fanta bo'lsin, umuman unaqa narsalar ichmaslik kerak. Chunki dorini umuman ta'sirini yo'q qilib yuboradigan narsalar bular. O'shanga ham e'tibor bering. Keyin yana bitta narsaki, siz bu anaqani, ya'ni gaymalit bilan og'rigan bo'lsangiz, ko'proq sizda ko'rsatiladigan holatlar burun bitishi bilan burun oqish holatlari ham kuzatilishi mumkin va siz uchun eng katta bu xavf aynan mana shu burun oqishi bilan bog'liq. Chunki sizda o'zi kasalligingiz yiringlash kasalligi bo'lgani uchun bu kasallik miyaning yallig'lanishiga olib keladi. Orqa miyaning yallig'lanishi, bu orqa miyaning yallig'lanish kasalligi esa meningit deyiladi. Meningitdan keyin kasallik ham bor. Bu oxirgi bosqich bo'ladi. Gaymalit birinchi bosqich bo'ladi. Meningit ikkinchi bosqich va uchinchi bosqich bu boshqa kasallik va u oxirgi bosqich bo'lib, uni hech qanaqa davosi yo'q. Meningitni da hozirgacha, ya'ni boshlang'ichlari bo'lsa odam davolanyapti, lekin oxirgi bosqichlarda o'sha hattoki meningitni ham bilan og'rigan insonlarni ham olib qolish mumkin bo'lmayapti. O'shaning uchun juda ham sog'lig'ingizga e'tiborli bo'lishingizni so'rayman. Hozir men aytmoqchi bo'lgan narsam burun bitishi. Siz burningiz bitsa, burun nimaga bitadi? Masalan, shamollaysiz, oddiy grippsiz, burningiz bitdi. Burningiz bitgandan keyin havo yaxshi o'tmasligi natijasida burun yallig'lanishi kuzatiladi. Burun yallig'langandan keyin burun oldi yeringlari ham bunga ta'sir qiladi va bu o'ta tez miyaga o'tib ketish xavfi bor. Aynan shuning uchun ham siz burningizni hech qachon bitgani anaqa qilish yo'l qo'ymasligingiz kerak va burningiz umuman oqmasligi kerak. Oqqanida, masalan, burningiz oqyaptimi, juda ham tezda burunga sepiladigan dorilar bor. Burunga sepib burningizdagi mash oqayotgan anaqalarni, suyuqliklarni to'xtatishingiz kerak. Chunki burun suyuqliklari eng asosiy narsasi bu badandan, ya'ni tanangizdan ajralib chiqadi suyuqlik va u suyuqlikni sizga orqa miya ta'minlab beradi. Tanadagi butun suyuqliklar bilan orqa miya funksiyasi shug'ullanganligi uchun orqa miyani siz uzluqtirib qo'yasiz. O'zi sizda bu kasallik, ya'ni gaymalit kasalligi bo'lgani uchun o'zi shundoq ham sizning orqa miyangizda anaqasi o'tib ketmasligi uchun xavfi bor, lekin siz burningiz oqqandan keyin bu xavf 2 martaga oshadi va o'shaning uchun ham siz burunni anaqasini suyuqligini to'xtatib olishingiz kerak. Va burunni suyuqligini to'xtatib oladigan dorilarimiz, ya'ni sepiladigan anaqalarimiz bor, dorilarimiz bor. Istalgan aptekadan buni olishingiz mumkin. Men hozir sizga bu anaqani sepiladigan dorini ham ko'rsatib o'taman. Mana shunaqa dorilar bor. Bu hozir 20 grammligi. Bu 20 gram, buni 30 gramligi ham bo'ladi. Lekin hozir mana ko'rsatayotganim ta'siri juda ham kuchli, chunki 20 gram bo'lgani bilan anaqasi burun rostdan ham achitib anaqa beradi, ta'sir ko'rsatadi. Keyin anaqasi ham juda ham yaxshi, ta'siri ham juda ham yaxshi, lekin faqat bir narsasi bor, tezda tugab qolishi mumkin. Chunki 20 gram va 30 gramdan kam bo'lganligi uchun. Keyin bu burunga sepilayotganni yana bir xislati borki, masalan, siz burningiz oqyapti, siz buni sepyapsiz. Bir kunda 3 mahal bir martadan sepyapsiz. Uzluksiz sepyapsiz, bugun sepyapsiz, ertaga sepyapsiz, indin sepyapsiz va xuddi shunday bo'lib 7 kun uzluksiz 3 mahaldan sepyapsiz. O'shanday holat bo'lib, siz masalan bir oyda tinimsiz 7 kun sepyapsiz-da, to'xtamayapti bu burun suyuqligi. 7 kundan keyin buni ishlatish mumkin emas, to'xtatasiz va doktorga borishga majbursiz bunday holatda. Agar siz 2 kun sepib, tuzalib ketib, yana oradan bir 10 kun o'tib burningiz oqib turgan holat bo'lib, yana sepib, mana shunday qilib masalan bir oyda bunday holat 8 marta yoki 9 marta, 9 kun mana shunaqa bo'ladigan bo'lsa bu mumkin, lekin uzluksiz 7 kun bo'ladigan bo'lsa bu mumkin emas va doktorga borishga keladigan bir holat bo'ladi bu.
O'shaning uchun mana shunaqa narsalar bilan burningizni to'xtatib olasiz. Buni 7 kun uzluksiz ishlatish mumkin, 7 kundan boshqa ishlatish mumkin emas. Bu dorilarni esa o'sha to siz kompyuter tomografiyasiga tushguningizga qadar bo'lgan muhlat ichida og'rig'ingizni qoldirish va har xil mana shu yig'ilayotgan yeringlarni kamaytirish, orqa miyaning funksiyasiga biroz yordam qilish uchun mana shu dorilarni ichib tursangiz bo'ladi. Ya'ni ham men anaqani bu dorilarni men sizga anaqada Instagram kanalimga to'liqroq nomlari bilan qo'yib qo'yaman. O'shandan siz bemalol ma'lumotlar olishingiz mumkin bo'ladi. Hozir bu dorilar Koreya davlatiga tegishli bo'lgan dorilar va siz bu dorilarni Koreyani istalgan anaqasidan, aptekasidan borib, nomini aytsangiz berishadi yoki rasmga tushirib olib, rasmini borib ko'rsatsangiz berishadi va narxlari 3000 won, bu da 3000 won, bu 9000 20 grammlisi. Lekin buni yana bittasi bor, u da 9000 ki 11000ligi bor. Ular 30 grammlilari. Bilmadim, menga bu yoqqani uchun men buni ko'rsatdim hozir. Mana shulardan iborat. Agar yanada video orqali aytilgan narsalarga savollaringiz bo'lsa, bemalol siz meni Instagram kanalim orqali savol berishlaringiz mumkin. Instagram kanalimning nomi YouTube kanalimning nomi bilan bir xil bo'lganligi uchun topishda qiynalmaysiz. Videomni ko'rganingiz uchun hammaga rahmat. Yaxshi bir kun o'tkazishlaringizni tilab qolaman. Hammaga xayrli kun.